gitgan joylari. Kuzatamiz qani. Nima bo'ladi, nima yo'q bu yog'i. Bularga bo'laveradi, bizga sholpilab qoladi. Shunaqa narsa. Bu yoq Tojikistonga chiqib ketish. Bu yoq Qo'qonga. Bu yoq Namangan shahardan kelish. O'zlari ham mashinani avtochini qo'yib qo'yganlar, orqasiga bekinib xizmatda olib boryaptilar. Assalomu alaykum. Oke, yaxshimisiz? Jamoatchilik nazorati ismim Sardor aka, avtoblogerman. Ha, rahmat aka. To'g'ri turibsizmi aka, o'tdi? Sal noto'g'ri emasmi? Nima uchun? Ha? 975 ga to'g'ri kelmayapti o'zgina aka. Nimaga? 8-bob 43-bandida nima deyilgan aka? 975 son qarori. Transport vositalarini yo'l patrul xizmati xodimlari qatlada to'xtatish mumkin emas deyilgan aka. Oytaver qaron birinchida yashimchi xizmat olib boradi. Sotib olishingiz orqasida shaxsiy avtomobil vositasi bo'lsa, keling. Pasport ko'rsatib keting. Nima deysiz? Mana shuni ko'rsatib qo'yaman sizga. Yashimchi xizmat olib boradigan, keyin noto'g'ri turganingizni. Ha, 975 tan olasizmi aka? Tan olasiz o'g'im. Transport vositasini avtomobil yo'llarining ko'rish cheklangan qismlarida burilishdan oldin va keyin burilishmoqchi bo'ldi. Ya burilish qilmaymi aka bu? Ha, xizmatingizga xalaqit bermaydi. Bu yerda turdim-da aka, o'zingizga men tushuntirib ketdim aka bu narsani. Xullas, nima deyapti? Hududi boshqa xavfli joylarda to'xtatish taqiqlanadi. Kechiktirib bo'lmaydigan xizmatda qonlari bundan mustasno deb aytdi aka. To'g'rimi? Ha, 43 bandga aka bo'ysunmayapsizlar. Men 8-chi bob. Yo'q, aka bu yo'q. To'g'ri yo'lda. Aka, to'g'ri yo'l. Siz men sizni aka turgan joyingizga gapirmayman. Avtomobil to'xtatayotgan joyingizni qarang. Yo'q, men bu yerda to'xtatyapman. To'xtab turib, bu orqada to'xtayapti. Ha? Men shuni to'xtatdim, aka. Yo'q, dislokatsiyani so'ramayman. Hech narsani so'rayotganim yo'q. Xalaqit bermaydimni qarab turibman, aka. Inimni siz burilishni to'xtatyapsiz, deymi? Mana shu narsaga to'g'ri kelmayapti. Men bu yerda turib qarab o'tiribman, aka, o'zi. Ha, to'xtatyapsiz, aka. Siz ko'rsatgan joyda to'xtash kerak-da. To'g'rimi? Ko'rsatgan joyda to'xtaydi haydovchi, burilishga chekirib ketibdi aka. Misol, piyodalar o'tish joyidan oldin bo'lsa, bir oz hech kim sizga gapirmaydi aka. Imini to'xtatayotgan joyingiz. Yashilinchi xizmat olib borasiz aka. Mana buning orqasida men hozir pul istimat qildim aka. Yashilinchi hisoblanadi naryoqdan kelayotgan transport vositalari haydovchilari uchun aka. Ha? Mayli, mayli aka. Aya, mavo nima qiladigan? Men material yig'ib yuribman aka. Respublikaga taqdim qilamiz, aka, endi shu bo'yicha so anaqa keldi Namanganga. Sog' bo'lasiz, aka. Ha. To'g'ri turgan ekanlar, yetishlari bo'yicha. Bahoni yo'l harakati xavfsizligi xizmati matbuot bo'limi beradi. Men dislokatsiyalarni, kimliklarni so'ramadim. Mancha Namangan viloyat Pop tumanidamiz. Maksimum qodim bo'ladi. Bularni topib olish mancha qiyin bo'lmaydi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizani kuzatishda davom etinglar.